O'tgan safar bizga Xonobodga mehmonga borib qoldi. Qo'y qo'y go'shti qora qilib tezroq osh qilib berdim. Maza qildingiz? Vola maza qildingda. Marg'ilonga borib Bodir akaga nima dedim maqtadingiz? Esimda yo'q. Muhiddinni Xonobodda qilgani og'zimda qoldi dedi. Qadrdonlarim yurish joyi bor ekan. Bekitib qo'ydim. 10 kun jo'l bizga mehmonga borib qol. Haligi yurishda osh qilib berdim. O'z qo'lingiz bilan qilasiz. Aytdi, qo'limdan qilmayman. Ne bozor o'cha qurilib Qo'lim bilan nima qilaman? Bozor o'cha qurilib ketdi. Lekin Muhiddin yurish tozalab laganga solib, suv quyib yurishga termilib o'tiribdi. Ha, yurishga termilib qolsam, yurish tanlashga qoyilman desam, suvda rosa cho'zilar ekan. Muhiddin siz bilmadingiz, bizniki tanlaganda cho'ziladi. Meni yurishim ham maqtadingiz. Tashkil osh qilib beraman, lazir chap keladi. U yoq bu yoqni ko'rib turib maqtayapti. Nima dedim? Tog'larni qarang uka, sizniki lazir ha deydi. Yerda oshga desam, urush beradi. Men karishnikini yeyman. Ama yurish tezroq bo'ladimi, lazir bo'ladimi, osonroq qilib beraman-da. Xursand bo'ladi, bugun og'zimga yoqdi deb. Bugun Toshkent.